Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Sizning fikringiz loyihasi 2-soni bilan yana g'oyibona diydorlashmoqdamiz. Bu gal biz mamlakat Superligasining 3-tur doirasidan o'rin egallagan bahslar xususida fikr mulohazalarini yuritamiz va do'stlar bilan birgalikda o'z fikrlarimiz bilan o'rtoqlashamiz. Demak, bugungi ko'rsatuvimiz davomida Olimpik paxtakor jamoalar bahsida ro'y bergan muhim voqealiklar xususida va qolgan uchrashuvlarda bo'lib o'tgan muhim jarayonlar bilan sizning fikringiz loyihasining 2-soni boshlandi. Eslatib o'taman, bugungi ko'rsatuvimizni men bilan birgalikda suhbatdoshlar birlari o'sha ko'rsatuvimizning dastlabki sonida chiqqan Akmalbek Muhiddinov, ikkinchilari Malikjon Karimovlar bo'lishadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugungi kunda aynan o'sha ortda qolgan 3 tur natijalariga ko'ra shunga bir amin bo'lmoqdamizki, bu yil mamlakat Superligasi bizga qizg'in mavsumni va'da qilayotgandek go'yoki, sababi 4 ta jamoa 7 ochkolik 7 ochko jamlab o'sha dastlabki 4 ta pog'onani egallab turishibdi bir xil tafovut bilan. Avvallar bunaqangi holat juda kamdan-kam kuzatilardi, bilardik. Boshidan o'zi ma'lum bo'lardi, qaysidir bitta yoki ikkita jamoa o'sha 100% natija bilan qochib ketishardi. To'g'ri, albatta, o'tgan yil undan oldingi yildagi chempionat doirasida haqiqatan ham tafovut уже 2-3 turga borib уже sezilib qoladi. Darajada уже oshish boshlanardi. Komandalarning saviyasi ham уже ko'rinib turardi. Komanda shu yaqqol favorit komanda уже bizga ma'lum bo'lardi. Bu yil lekin u narsa yo'q. Xudo xohlasa chempionatimiz albatta shu tarzda davom etadigan bo'lsa, bu yil so'nggi 10 yillikdagi eng qiziqarli chempionat ko'rishimiz mumkin. Darhaqiqat, mana 3-chi turda ham bir-biridan ajoyib qiziqarli uchrashuvlar bo'lib o'tdi. Sensatsion natijalarga ham guvoh bo'ldik. Shaxsan mani o'zimni ajablantirgan jihat bu Toshkent shahri derbisi. Umuman olganda 3-chi turda o'sha yangi derbi. Ha, yangi derbi. İkkita Toshkent derbisiga guvoh bo'ldik, bitta Vodiy derbisiga guvoh bo'ldik. Kelinglar dastavval Olimpik paxtakor jamoalari bahsiga to'xtalsak. Bir-bir natijasi. Ochig'i men kutmagandim. Mana Akmal aka siz bilan o'tgan safar suhbatlashganimizda ko'rsatuvni o'sha 3-chi tur uchun o'z taxminlarimizni bildirganimizda yaqqol favorit. Yaqqol favorit bu yerda paxtakor. Olimpik imkoniyat ko'rmayapman degandim, lekin afsuski hattoki o'sha sal qoldi, yutib qo'yishi ham mumkin. Debyutantdan hech kim kutmagan bunaqa o'yinni. Bilasizmi, O'zbekiston Superligasi 3-chi turdan so'ng mavsum jadvaliga e'tibor beradigan bo'lsak, jadvalga e'tibor bersangiz, deyarli hamma jamoalar o'z ochkolariga ega, faqatgina Olmaliqning AGMK klubida ochko yo'q. To'g'ri, bu klub 3-chi turni o'tkazgan yo'q. Masafni Osiyo Chempionlar Ligasidagi o'yin sabab bu o'yin qoldirildi keyinroq muddatga. AGMK Olmaliq mutasaddilari rahbariyati Navro'z bayrami sababli qoldirishdi degan ma'no. Yo'q, men aytmoqchimanki, umumiy ma'noda 3-chi o'yinni o'tkazgani yo'q AGMK. Shuni hisobga balki 3-chi tur o'tkazganda AGMKda ham ochko bo'lardi. Bu degani 14 ta jamoada ham ochko bor bo'lardi. Shu holatda, hozirgi holatda faqatgina 13 ta jamoada ochko bor. Endi Olimpik paxtakor bahsi bahsli vaziyatlarga to'la bo'ldi. Ko'pchilik e'tiroziga, ya'ni o'sha bizning mamlakatimiz futboliga bugungi kunda o'sha tamg'a bo'lib qolgan hakamlar muammosi. Yana albatta yana paxtakor bilan shu. Yana paxtakor bilan. Endi o'sha kungi vaziyatda mana o'zimni shaxsiy muxlislik fikrim, bu kimdir qo'shiladi, kimdir qo'shilmasligi mumkin. Bahsli vaziyatda Olimpik jamoasiga penalti berishmadi. Mana o'zimning shaxsiy fikrim, bu kimdir qo'shilish qo'shilmasligi u o'zining ishi. Sizda qanaqa fikr shunday? Endi qarang-da, men shu borada aytmoqchiman, har doim paxtakor bilan bo'ladi-da. Hakam adashishi ham yoki xuddi teng qilgandek. Mayli, paxtakor bilan bo'lgan uchrashuvda bo'lsin, paxtakorning ziyoniga bo'lmaydi-da har safar. Paxtakorning ziyoniga men ko'rmaganmanki hakamlar adashganligini. Endi xalqaro maydonni qo'yib turaylik, mamlakat Superligasida. Qaysi jamoa bilan o'ynamasin, hakamlarning qo'pol xatosi paxtakor foydasiga ishlaydi. To'g'ri, lekin bitta narsa Olimpik o'zi ham sababchida. Sababi nechta vaziyatlarni ko'rdik-ku, 2-ga 1 chiqib ham, 3-ga 1 chiqib ham
imkoniyatdan foydalanmagan vaziyatlar bo'ldi. Shu kecha agar Olimpik g'alaba qozonib qo'yganda bilmadim boshqacha bo'lib ketardi. Bilasizmi, Olimpik tarkibi hozirgi buyurgi mavsumda eng yosh tarkibga ega. O'rtacha yoshi 20 ga yetmagan darajada shunaqa holatda. Paxtakor bu o'yinni o'z maydonida o'tkazdi. To'g'ri, rasmiy emas, Olimpik bo'lishi mumkin, lekin bu o'yinni Paxtakor o'z uyida o'tkazdi. Shunga qaramasdan Olimpik o'yin davomida ajoyib pressingga va tezkorlikka ega jamoa ekanligini ko'rsatdi. Haqiqatan ham jamoa murabbiyi Timur Kapadzeni Olimpik o'yinida o'z chizgilari bor ekan. Biz buni ko'rdik. Dastlabki 2 turda bu ko'rinmagandi, lekin 3-chi turda albatta ko'rindi. Meni ajablantirgan bir jihati Paxtakor 2-chi o'yinda ham xuddi shunaqa muammolarga uchragandi. Buni siz bilan biz gaplashib o'tgandik. O'sha o'yinda Neftchi bilan bo'lgan o'yinda Varda adashmasam Elyor Tursunov o'tirgandi bosh hakam sifatida Varda. Ha, 3-chi turga kelib Elyor Tursunov endi bosh hakam sifatida ishladi Paxtakor o'yinida. Nima uchun iminni bitta sudya, bitta hakam ham 2-chi turda ham 3-chi turda qo'yilgani men uchun ajablanarli bo'ldi. Avvallari shunaqangi holatni biz Sherzod Qosimov misolida ko'rardik. Yo'q, balki VAR uchun siz aytayotgan hakam qanaqadir mahoratlidir, shuning hisobiga 2-3 turga shu hakam qo'yilgan bo'lishi mumkin. Aytmoqchi bo'lganim, Olimpik bilan bo'lgan o'yinda Olimpik bu yerda yaqqol outsider edi o'yindan oldin, Paxtakor yaqqol favorit edi. Aytmoqchi bo'lganim, komanda Paxtakor bosim qildi, qilmadi emas, bosim qildi. Agar bilsangiz, katta grand jamoalarda shunaqa holat kuzatamiz. O'sha katta Real, Barcelona yoki Manchester City kim anaqa bo'lishdan qaysi komanda bo'lishdan qat'i nazar aytmoqchi bo'lganim, komanda bosim hisobiga hakamlar bularni siz aytdingiz-ku bu boyaginda. Nimaga emini Paxtakorda bo'ladi deyapsiz-ku? Bu narsa Realda ham ko'p kuzatiladi. Barcelona jamoasida ham ko'p kuzatiladi. Angliyada City'da ham ko'p kuzatiladi bu narsada. O'ylaymanki, bu hakamlar bosim ostida tushadi grand komandalarga yoki komanda ko'p hujum qiladi. Komanda ko'p hujum qilish oqibatida hakam odam, ya, inson faktorini siz keltiryapsiz-ku, lekin bitta narsa-da, mana deylik, Paxtakor jamoasini qilayotgan bosimi raqibga bosim qilyapti, to'g'rimi? Raqib jamoaga, bu hujumlar evaziga yoki bir aralik tajriba evaziga. Lekin Namangandagi uchrashuvda bilamizki, o'yin o'q to'lib turadi. Muxlis bosimi endi bilmadim, Paxtakor hujumlarni bosimidan ko'ra haqiqiy aralikda inson faktori bo'lsa bo'ladi. Nima uchun Nabahor foydasiga anaqa ko'rmaganmiz-da Namangandagi bahslarda Nabahor foydasiga chiqarilgan qarorlar. To'g'ri. Men bu yerda aytib o'tmoqchiman. Elyor Tursunov Paxtakor o'yinida VAR'da hakam sifatida ishladi. 2-chi turda, o'ke. 3-chi turda, bundan keyingi turda bosh hakam sifatida yana Paxtakor o'yiniga qo'yilyapti. Men shu sababini bilmoqchiman. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi nima uchun bitta jamoaga bitta hakamni kabi buttoni qo'yib qo'yilgandek. Ketma-ketlikda anaqa qilyapti-da. Oldin bunaqa holat kuzatilmagan. Deyarli kuzatilmasdi. Endi bu man nazarimda natija Timur Kapadze e'tirof etdi-yu, bugun biz kashko yo'qotdik. Mana haqiqiy savol shu yerda paydo bo'ladi. Sizning fikringizda, mana masalan, Olimpik u yerda ochko yo'qotdimi yoki Paxtakor ikki ochko yo'qotdimi? O'yin bu yerda agar siz Paxtakor bilan Olimpikni oldingi natijalarga qaramasdan prosta o'yinni ko'radigan bo'lsangiz, ikkita jamoani tanimaysiz-da. Bu yerda haqiqatan Timur Kapadzeni gapiga qo'shilaman. Siz aytgandakka Timur Kapadze Olimpik jamoasi shu kuni 2 ochko yo'qotdi. Mana mening fikrim shu xususda gapirmoqchi edim yuqorida. Bu yerda Paxtakor nomini bir chetga surib qo'yib qaraydigan bo'lsak, ha, ana shunda o'tmishi va bugun o'tmishini olgan holatda faqat buguni, ya'ni maydondagi haroratga baho beradigan bo'lsak, Olimpik o'sha kuni ochko yo'qotdi. Olimpik g'alabaga haqli edi. To'g'ri. Vaziyatlar ham ko'proq Olimpik fikrimiz bir xil chiqdi. Endi to'g'ri, uchrashuvning ko'p qismida, ma'lum o'sha qismida bir kishi ko'p bo'lib harakatlanganligi, lekin u Paxtakor o'z 10 kishi bo'lib tushmadi-yu, to'g'rimi? Qizil oldi-yu. Demak, Olimpik bunga majbur qilgan paxta. Adashmasam qizilgacha uje gol urgandi Olimpik. Olimpik qizilgacha. Aha, 5-chi daqiqa uchrashuv boshida hisobni ochgan Olimpik. Boshda hisobni ochgan edi. Kutmaganimda debyutda bu yerda Timur Kapadzeni murabbiylik mahoratiga ham qo'yib qolish kerak, sababi Paxtakor ham o'zi ham jamoa g'alabaga o'ynadi. Olimpik g'alabaga o'ynadi. Chunki darvozabon to'pni ushlab vaqt cho'zishga imkoniyat qidirgan yo'q. O'yinni boshidan ehtiyotkorlik choralarini ko'rib, himoyaga yotib, ikkinchi jamoa bo'lmadi Olimpik. O'yin boshida startda men ko'rdim, Olimpik boshqacha, buni Paxtakor kutmagan edi. Shu nuqtai nazardan
kecha Paxtakorga kutilmagan voqea, ortidan Paxtakor toki o'sha maydondagi jarayonni his qilib o'ziga kelib olganiga qadar gol kiritildi va undan keyin tezkor suratda qizil kartochka Paxtakor rejalarini buzib tashladi va natijada Olimpik o'zini o'yin dinamikasi bilan boshqa jamoalarga ko'rsatib qo'ydi. Paxtakor bilan qanday o'ynash mumkin? Yuqori pressingga asoslangan futbol. Bu Diego Simeone'ning Atletico'sida ham shunaqa pressing ko'ramiz. Yo bo'lmasa Jurgen Klopp Liverpool'da yuqori pressingga asoslangan o'yin bo'ldi. Haqiqatan yuqori pressing va tezkorlikka qarshi Paxtakor o'yinchilari shoshib qolishdi. Paxtakor bunga tayyorgarlik ko'rmagan ekan, qaysidir ma'noda bu qolgan jamoalarga ham qanaqadir bir namuna sifatida ko'rildi. Undan tashqari bu o'yindagi qizil kartochkalar ham juda shubhali tarzda bo'ldi. Olimpik futbolchisi Astur Qumboyev darvozaga yakka-yakka ketayotgan vaziyatda e'tibor bergan bo'lsanglar, yelkasi bilan surib yiqitdi va bu yerda avvaliga hakam sariq kartochka ko'rsatdi va undan so'ng VAR'da o'tirgan hakamlar unga VAR'ni ko'rishini maslahat berishdi va VAR ko'rgandan so'ng qizil kartochka berdi. Nima deb o'ylaysizlar bu vaziyatda? O'z fikrlaringizni bildirsanglar. Birinchisi qizil kartochka Ikrom Aliboyev bilan sodir bo'ldi. O'tgan safar siz bilan gaplashgan masala, Neftchi bilan o'yinda faqat Ikrom Aliboyevga qarshi shu qo'pollik qilingandi. Endi esa naborot Ikrom Aliboyev xuddi o'ziga qilingan qo'pollikni qaytardi va u yerda qizil kartochka menimcha asosli deb o'ylayman. Bu yer haqiqatan qizil kartochka bor edi, lekin Olimpik qizil kartochkasi juda shubhali ko'rindi. Birinchidan Astur Qumboyev darvozabon bilan yakka-yakka holatga ketayotgan bo'lishi mumkin, lekin aniq bir ega vaziyatga chiqib bo'lmagandi. Shu joyga e'tibor berilsa yaxshi bo'lardi. Endi bu yerda yuqorida Malikjon aka e'tirof etgan o'sha inson faktori rol o'ynagan bo'lishi mumkin. Kelinglar shunga yo'yib qo'ya qolamiz. Endi yana bir narsaki, mana shu Olimpik Paxtakor uchrashuvi turni eng kam muxlis tashrif buyurgan uchrashuvi. Uchrashuv bo'ldi. Bitta fikr oldin ham aytgan edim video murojaatimda. Bitta shaharga poytaxtga 4 ta jamoa ko'pda. Juda ko'p. Ko'pda. Endi qaranglar, bizning chempionatimizga ko'p. Qaranglar, endi bitta narsada futbol muxlislar uchun o'ynaladi, to'g'rimi? Futbol muxlislar uchun o'ynaladigan bo'lsa, Toshkentning 4 ta jamoasini uy uchrashuvlarini tashrif buyurgan muxlislarni jamlangda, Vodiyni bitta o'yiniga, o'sha deylik Qo'qon yoki Navbahor jamoalarini uchrashuvida bitta o'yinga tashrif buyurgan muxlis tafovutini ko'ring. 4 ta jamoa bitta jamoaga teng kela olmaydi. Aniq. Hattoki 50%lik natijani ham takrorlash olmaydi. Bu fikringizga obyektiv va subyektiv tomondan qarash mumkin. Misol uchun bu bitta shaharga 4 ta klub, misol uchun London misolini ko'radigan bo'lsak, bu normal holat, chunki u yerda Arsenal, West Ham, Chelsea, hatto Crystal Palace ham o'z muxlislariga, o'z auditoriyasiga ega. Lekin Toshkent shahrida bitta jamoa to'liq auditoriyaga ega bo'lmasdan turib, 4 ta klubni faoliyat yuritishi haqiqatan ham to'g'ri kelmadi. Endi Olimpikni Superligada qatnashishi bu tasodif bo'ldi-da. O'zi ham bilmagan edi. Pro ligaga shunchaki qanaqadir bir sinov tariqasida, ya'ni o'sha Olimpiya terma jamoasini, Olimpiya terma jamoasini jamlab, bitta jamoa qilib, uni jamoa sifatida shakllantirib, Olimpiada o'yinlariga tayyorlash va ular har doim jamoadosh bo'lib birga yursa tilini tushunib oladi-yu maydonda. So'zsiz bir-birini tushunadigan holatga kelishi uchun, kelish maqsadida qilingan. Natijada jamoa bir-birini yaxshi tushundi, o'yinlar sifati oshib bordi, natija qayd eta boshlandi va hech kim kutmaganda 3-chi Pro Ligada 3-chi jamoa bo'lib Superligani so'nggi 3-chi jamoasi bilan o'tish o'yinida mash'alni yutib qo'yganligi Timur oldin ham aytdim-ku, oldingi ko'rsatuvimiz oldingi sonida Olimpikni hatto Timur Kapadzeyni ham xayoliga kelmagan bo'lsa kerak, bu yilgi mavsumda Superligada ishtirok etishida tashkil etilgan. Chempion bilan durang o'ynash ham. Endi lekin bitta narsasi borki, Olimpik poytaxt jamoasi sifatida qaralyapti. Poytaxt jamoasi sifatida ligi uchun yoki boshqa faktorlarni bir chetga surib qo'ygan holatda, agar mana shu jamoa buni kecha Paxtakor bilan qiyin ahvolga solib qo'ygan jamoa Superligani tark etadigan bo'lsa, bu ubol. Mana bo'lar ekan, yosh futbolchilar bilan qanaqadir natijaga erishsa. Surxon bilan birinchi o'yinda debyut natija durang qayd etildi. Durang Surxon bilan durang o'ynadi dedik. Keyinchalik Qo'qonni qanaqa qiyin ahvolga solib qo'ydi Qo'qonda bo'lgan o'yinda. Turon Yaypanda bo'lgan o'yinda. Mana Paxtakor bilan natijani ko'ryapsiz. Endi mana o'sha yuqorida aytdik-ku, Olimpik kutilmaganda voqealar rivoji boshqacha yo'sinda, o'zi asli maqsad bo'lgan jamoada o'sha tashkil etilganda nimandir ko'zlangan u. Faqat o'sha bular ko'zlagan reja
qaysidir ma'lum muddatda erishilishi mumkin bo'lgan natija va bosib o'tilishi mumkin bo'lgan pog'onalarni bular o'zi ham bilmagan, o'zi ham kutmagan holatda o'sha ertaroq bo'ldi-da, voqealar voji tezlashib ketib qoldi. Tezlashib ketib qoldi. To'g'ri Superligaga chiqishi maqsad qilishgandir, rejaga kiritishgan tashkilotlar, jamoa tashkil qilganlar, boshqalar, Timur Kapadze ham, lekin bu mavsum demasdi-da, ularning rejasi bo'yicha man nazarimda. Sababi birinchi mavsum Pro Ligada moslashuv yili bo'ladigan bo'lsa, keyinchalik o'sha Superligaga chiqishi. Mana bu yil Pro Ligada ishtirok etib yursa bo'lardi. Mashal, qarang, mashal hech kutilmaganda Superligada o'sha outsider emas, Andijon, mana o'tgan yilgi mavsumda Andijon yoki Turon, mana qanaqa jang bo'ldi. Ligada qolishchi. Mashal xotirjamidancha bamayli xotiradi. Lekin Olimpik yutib olamiz degan maqsad bordi. Shunaqangi holat bo'ldi. Timur Kapadzeya qoyil, Olimpik jamoasining barcha futbolchilariga qoyil, yosh bo'lishlariga qaramasdan ajoyib o'yin namoyish qilishdi. Statistik jihatdan qaraganimizda ham Paxtakor bilan deyarli teng-teng, qaysidir daqiqalarda balandroq, yaxshiroq o'yin ko'rsata olishdi. Va mana shu Olimpik misolida, Nasaf misolida jamoalarga o'rnak bo'lishini biz taklif kiritib qolamiz. Keyingi uchrashuv Bekoboddagi Metallurg Surxon uchrashuvi. Qaysidir ma'noda balki kutilmagan natija ro'y berdi desak ham to'g'riroq bo'lar balki. 0-0 uchrashuvi. Sababi Metallurg oldingi turlarda ikkita turda ko'rdik-ku, qarshida ochko olishga uyda AGMKni ishonchli tarzda. Metallurg mavsumni kuchli boshladi, chunki mavsum boshida yo'q Metallurgga qarshi tushgan raqiblar O'zbekiston Superligasida o'z kuchiga, o'z visiga ega bo'lgan jamoalar edi. Ya'ni birinchisi AGMK, keyin esa qarshi Nasaf bilan o'ynadi va 3-chi turda bilasizmi, Surxon bilan bo'lgan o'yinda Surxon ham harakat qilib ko'rdi. O'yin jihatdan Metallurg ustunlik qilgani yo'q. Ikki jamoa ham deyarli teng kurashlar ostida kurash kechdi va o'yin nursiz durang bilan yakunlandi. Bu uchrashuv haqida menimcha ortiqcha to'xtalishga hojat yo'q. Chunki statistika tarafdan to'g'ri, foiz bo'yicha adashmasam 52-49 jamoalar nursiz durang, haqiqiy nursiz durang bo'ldi o'yin. Chunki jamoalar bittadan zarba berishdi 90 minut o'yin davomida. Aniq zarba, stor. Ehtiyotkorlik chorasini qo'llab, birinchi navbatda o'sha darvoza daxlsizligini saqlab qolishga shunday qaratishdi. Keyingi bahs Namangandagi Vodiy derbisi. U uchrashuv xususida o'sha bahsli vaziyat sodir etildi. Albatta. Uchrashuvda ham, ya'ni o'sha birinchi bo'limda Murod Xolmuhammedovni qo'liga to'p tegishi, qo'li bilan penalti belgilanmagani, o'ziga chiqarib yuborganligi, penalti berilmaganligi. U darvozabon deb ma'lum. Biz shundoqqina o'sha voqealar rivoji bo'lgan joyga, yaqin joyda bo'lganligimiz uchun bizga yaxshigina ko'rindi. Ha, to'g'risi maydon deymi? Ha, keyin VAR bormidi? Hozir VAR'da ko'rib beradi deb, VAR tashkil qilinmagan ekan o'sha uchrashuvga. Hayron qoldim. VAR yo'q o'zi. Derbiga nafaqatki derbiga VAR qo'yilmasa degan anaqada. Agar yaxshi hamki Nabuxor uchun natija ijobiy yakunlandi ana shu uchrashuvda. Agar bordi-yu, bordi-yu. Nimadir voqea bo'lganda yana namanganlik muxlislarning e'tiroziga sabab bo'lardi. Birinchi vaziyat, ikkinchi vaziyat yana o'sha gap namanganliklar, Nabuxor muxlislari har doim hakamga osilishadi degan gap bo'ladi. Natija ijobiy bo'lganligi uchun namanganlik muxlislar ko'z yumishdi. Aslida hozir hammada o'sha bitta anaqa to'g'ri, agar o'sha vaziyatda penalti berib huquq himoyachisini chetlatganda umuman tamomila boshqacha vaziyat ro'y berib ketishi mumkin. Balki hisob yirikroq ko'rinishlar olishi mumkin edi. Sababi undan keyin ruhiy tushkunlik Qo'qonda bo'ladigan bo'lsa, uyda muxlislar bilan o'ynayotgan faktori, ikkinchisi bir kishi ko'p bo'lib qolganligi va hisobda oldindaligi Nabahorga motivatsiya berardi. O'yin jihatdan Nabahor birinchi taymdan ko'ra ikkinchi taymda o'z o'yinini ko'rsata oldi deb o'ylayman. Birinchi taym deyarli teng kurashlar ostida kechayotgandi. Kichik ustunlik Nabuxor tarafida edi. Ikkinchi bo'limda Nabuxorni o'yinida anaqa bo'lganligi, Qo'qonning o'yinida pasayish kuzatilganligini men Bilolxon Toshmirzayevni ikkinchi bo'lim boshida zaxiraga olinishi bilan, zaxiraga olinganligi bilan. Sababi ikkinchi bo'limni men mana shu o'yingohda ko'ra turib, ommaviy axborot vositalari vakillari bilan birgalikda tomosha qildik ikkinchi bo'limni. Ana shunda e'tirof etgandim. Bilolxon Toshmirzayev o'rniga tushdi o'yinchi degan anaqa bo'lganda ko'rsatilganda aytgandim. Mana shu o'zgarish Qo'qonni zarariga ishladi, ko'rasizlar dedim. Sababi ko'rdik-ku, Javohir Siddiqov bilan Bilolxon Toshmirzayev
Ya bu orada kanakaydı. Komat kegi bulgen futbolçiler yoktu da. Küçük buluşuge karama. Cüdsüz küçük buluşuge karamasından hareketleri bile. İkitesi bitti. O şu çap konatı kutup. Anca Nabuhar kumayasında mama kilitir etkendi. Nabuhar anı şu üçün hem şiddet bulan hücumge otmuyor etkendi. Birinci bölümde sebebi anı şu iki cevaplısı değil kanda Bulalhan Toshmirzayev'ni o şu birbirini çünüşü, birbirine topunu bir iki kasanide uzatıp tez kor suratı o şu canımadan öncesinde kırbor yetkendiği için kumayaya itibarını kaçırmayan halette ihtiyat çağrısı bilen hücumge otuyor. Keyin birinchi golgacha bo'lgan vaziyatga e'tibor bergan bo'lsangiz, u paytgacha Qo'qon himoyada yaxshi o'ynayotgandi, jamoa yaxshi himoyalanayotgandi. Nabuhorga qarshi uchrashuvda o'z rejalari bo'yicha himoyada turishgandi. Birinchi taym yakunida, ya'ni yakunlanish arafasida Nabuhor hujumga o'tdi. Hujumni ham agar e'tibor bergan bo'lsangiz, juda tezkor suratda va original tarzda boshlandi hujum. Rustam Ashurmatov haqiqiy yevropeyskiy harakatlari bilan hujumni boshlab berdi, ya'ni Davro Hoshimovga 3-4 uzatma orqali to'p Jamshid Iskandarovgacha yetib bordi va Jamshid Iskandarov oxirgi pasni Elguzaga berayotgan paytda e'tibor bergan bo'lsangiz, Nabuhorning 5 futbolchisi Qo'qonning 4 futbolchisiga qarshi edi. Bu degani Nabuhor shunaqa tezkorlik bilan qutib bordiki hujumga, Qo'qon futbolchilari, yarim himoyachilari, tayanch zonasidagi o'yinchilar himoyaga to'liq qaytishga ulgurishgani yo'q. Shuni hisobiga ham vaziyat yanada ijobiy yakunlanishi tezroq sodir bo'ldi. Ana shu vaziyatda men bitta narsani yodga oldim. Aynan o'sha birinchi bo'lim yakunida Nabuhor gol urdi-yu, kombinatsiyani ko'rib turib Jose Mourinho boshqaruvida Real Madrid shunaqangi harakat qiladi. 3-4 soniyada, 3-4 soniyada qarshi hujumda raqib jarim maydonchasida bo'lardi. 5-6 futbolchi bilan birgalikda 17 sekundda qarshi. Lekin raqib jamoa a'zolari himoyaga qaytishga ulgurishmasdi. Nabuhorda ana shu holat kuzatildi-da. 1-2 kasaynada 1-2 bilan uje qarasak to'p ketdi, Jamshid Iskandarov kirib bordi, katta maydon markazida katta bo'shliq paydo bo'ldi. Endi shu gol Nabuhor futbolchilarga ishonch berdi. Qo'qon futbolchilari ikkinchi taymda o'yinni bo'shashtirishdi deb o'ylamayman. Birinchi taymda qanday o'ynashgan bo'lsa, xuddi shu yo'sinda davom ettirishdi, faqat Nabuhor birinchi bo'lib gol urganligi jamoa futbolchilarida bo'lgan bosimni olib tashladi. Qo'qonni ruhan tushirib olishga sabab futbol termini bor, gol na razdevalku. Shu ko'proq albatta ruhan tushishiga sabab bo'ldi o'ylayman. Shu bo'lim yakunida. Bo'lim yakunida. Ikkinchi kirishdan oldin kayfiyat. Xuddi shu paytda gol bo'lgani, menimcha ikkinchi taymda Nabuhor ko'taring kayfiyatda, Qo'qonni tushkun kayfiyatda maydonga chiqishiga sabab bo'ldi o'ylayman. Shu o'rinda men o'tgan safar aytgan edim, Nabuhor jamoasini o'sha Surxon bilan bo'lgan o'yinda Elguja Girgilishvilini olinganligi Nabuhor o'yinini biroz pasaytirdi deb. Ko'rdingizmi, agar o'sha Jamshid Iskandarov bergan vaziyatda birinchi harakatda agar zarba yo'llaganda xatolik yo'l qo'yish mumkin edi. Albatta, u yerdagi zamaq juda chiroyli tarzda bo'ldi. Uni bitta harakat bilan himoyachidan oldi, o'ng oyog'iga to'g'rilab xotirjam keyin darvozani ishg'ol qilganligi ham bu o'sha tajriba bor-ku, baribir endi o'z darajasini ko'rsata oldi shu vaziyatda. O'ylaganligini ko'rsata oldi-da bu yerda. Yana o'sha yaxshi transfer o'zini oqladi, xullas. Lekin bu yerda bitta narsa borki, Qo'qon yomon o'ynadi degan fikrdan mutlaq yiroqman shaxsan. Sababi Nabuhor qancha pul sarflaydi endi bizga ayon emas-ku. Ko'p futbolchilar bilan erkin agent maqomida shartnoma imzolandi, lekin daraja olingan futbolchilarning darajasi bor. Endi mana jamoa yangilik uchun bir-birini tilini tushuna boshladi. Ko'pchilik e'tirof etishadi, 10 ta 12 ta o'rtoqlik o'yin o'ynadi-ku Turkiyaga borib, falon joyga. Lekin 24 o'rtoqlik o'yini bilan bitta rasmiy uchrashuvning farqi bor. Juda katta farq bor. Bir farq bo'ladi. Rasmiy o'yin bu baribir boshqa narsa. Mana 3-chi turga kelib, 3-chi turga ham ko'rdinglar. Birinchi bo'lim 30-chi daqiqadan keyin jamoa o'zini topa boshladi. Ikkinchi bo'limda mutlaqo boshqa Nabuhorni ko'rdik. Ayniqsa o'sha Nurilla To'xtasinov yorib kirib, adashmasam Zoran turgan edi, yonida bersa bo'lardi bu vaziyatda. Keyinsa Jamshid Iskandarovni tepgan to'pini darvoza ustuniga tekkanligi, shunaqa ko'plab vaziyatlar bo'ldi-da. Aslida hisob boshqacha ko'rinish olishi ham mumkin edi. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham yaxshiyamki, bu o'sha PFL uchun ham, hakamlar uchun ham, Nabuhor uchun ijobiy natija bilan bu o'yin yakunlangan. Yaxshi yakun to'pti oxiri. Yana bir e'tiborli jihati Nabuhorning mavsum boshidan beri kiritilayotgan to'plariga faqat legionerlarimiz mualliflik qilishyapti. Ya'ni Zora Marushich va Elguja Girgalashvili ikkovida ham hozircha ikkitadan gol bor va
past berilayotganda ham hatto o'yinchilar dublga qayd etishdi deb o'ylash mumkin. Davra Hoshimov va Jamshid Iskandarov. O'tgan safar bo'yicha Davra Hoshimov dubl assist muallifi edi. Bu o'yinda Jamshid Iskandarov dubl assist muallifiga aylandi. Lekin bitta narsa, legioner xususida so'z ketganda, Zoran Marushich xususida gapirsak-da, bu o'yinchini ko'pchilik og'ir ekan, boshqa ekan shaxsan o'zim hamda olib tashlasa bo'lmaydimi zaxiraga. Lekin u futbol shunaqangi ta'sirot uyg'otdiki, o'zini vaqtini kutadigan futbolchi. Og'ir karvon. Ha, og'ir karvon, lekin o'zini vaqtini kutar ekan-da. Mana kechagi holatda deyarli yo'q joylandi. Boshqa hujumchi bo'lganda ketib qolardi, to'p ketdi boshqa joyga deb. U joyda taq qilib bordi, natijada darvozabon va himoyachi bir-biriga ishonib qolishdi, foydalanib qoldi mana. Yevropa havosi shu yerda bo'ldi. Albatta, o'z darajasini ko'rsata oldi. Undan tashqari o'tgan o'yinda Surxonga urgan goli Zora Marushichi o'z sizlar aytgandek og'ir karvon emasligini ko'rsatadi. U yuqori tezlik bilan jarima sentrdan daje darvozagacha bo'lgan masofagacha yugurib borib yakka-yakka holatda gol urganini esdan chiqarmaylik. Yuqori tezlik edi u yoqda. Bir vaqtlar eto shunaqangi harakat qilardi. Eslayman. 90 daqiqa davomida bir ko'zga ko'rinarli ish qilmasdi, lekin bitta vaziyat qanaqadir vaziyat bo'lib qolsa foydalanardi-da, kerakli o'sha foydali nuqtani topa bilardi. O'z vaqtida ochilib olish. O'z vaqtida ochilib olish. Yana bir joyga e'tibor berish mumkin. Bu uchrashuvda Davron Fayziyev bosh murabbiy sifatida ishladi Qo'qonda. Baxtiyor Ashurmatov qandaydir diskvalifikatsiyaga uchragan ekan. Buni Davron Fayziyev uchrashuvdan keyin intervyusida aytib o'tdiki, biz uchrashuvga yaqin bildik buni. Biz bunga tayyor emasdik, qabilida intervyu berdi. Va yana bir e'tiborli jihati, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining hakamlar bo'limi uchrashuvdagi holatga o'z anaqasini berdi uchrashuvdan keyin, o'z qarashlarini bayon etdi. Unga ko'ra uchrashuv bosh hakami haqiqatdan 11 metrli jarima to'pi belgilamaganligi qayd etilgan, ya'ni u yerda haqiqatdan 11 bor va futbolchiga qizil kartochka ko'rsatish kerakligini ta'kidlagan. Faqat bitta joyda hisobga olingan, bu vaziyat uchrashuvni taqdiriga ta'sir qilmagan, faqat hisobiga ta'sir qilganligi hisobiga uchrashuv bosh hakamiga faqatgina ogohlantirish berildi. Ommaviy axborot vositalarida shu narsani aytib o'tishdi. Bo'lar ekan, shunaqa tez ishlasa deb aytmoqchi bo'lganim, hamma o'yinda shunaqa tez ishlash kerak-da. Albatta. Siz aytgandek, o'yinda o'yin taqdiri ijobiy mana komanda bor, hozir jabr ko'rayotgan komandani foydasiga ijobiy hal bo'lganda emas. Umuman har doim shunaqa tez ishlash kerak. Albatta, bu fikringizga. Bu narsani hech kimga qizig'i ham yo'q-da menimcha. Bu ogohlantirish berdi hakamga, chunki uje nabahor ijobiy natija ko'rsatgandan keyin hech kimga qiziq bo'lmadi bu hodisa. Bu penalti qaytish bo'lmadi, chunki lekin golgacha qaytildi. Penaltini eslandi. Penalti berish kerak edi yoki hakam shu yerda xatolik qildi dedi. Lekin yakunda natija nabahor foydasiga bo'ldi. Bu narsa hammani esidan chiqqandi. Tezkorlik bilan adashmasam 1 soat yoki 2 soat orasida уже O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi уже оценка qo'ydi hakamlarga, чтобы o'sha yerda penalti borida, shuning uchun biz hakamni ogohlantirdik. Iltimos qilib qolamiz, shunaqa tezkorlik bilan ishlashni qolgan o'yinlarda ham. Endi va shunaqangi adolatli adolatlarni bilib qarashni. U faqat tangani ikkinchi tomon boradi. Agar uchrashuv 2-0 hisobda nabo foydasiga emas yoki durang yoki Qo'qon g'alabasi bilan bo'lganda ham hakamlar bo'limi shunaqa tezkorlik bilan bu narsaga e'tibor berishardimi? Yo'q, menimcha hakamni oqlab chiqishardi. Menimcha, qaysidir jihatda hakamni oqlab chiqishardi. Balki. Yulg'i mavsum shunga o'xshayapti har holda. Shuning uchun ham aytdim, yaxshi hamki bu o'yin Nabuxor jamoasi uchun ijobiy natija bilan yakunlandi. Hamma uchun, sabab muxlislar uchun ham, Nabuxor uchun ham va PFL uchun, hakamlar uchun. Sababi hammasi o'sha risoladagidek ketdi. Bu yerda e'tiroz bo'lib qolgan. Lekin hakam o'sha vaziyatni hisobga olmaganda yaxshi boshqardi o'sha kuni. Agar hakamlik nima deydi? Hakamlikka qaytadigan bo'lsak, hakamlik o'yinni baholashga qaytadigan bo'lsak, muxlis nuqtai nazaridan o'sha kuni o'sha vaziyatni hisobga olmaganda albatta hakamni kam ko'ringani bu hakamning yutug'i. Endi derbi bo'lgandan keyin ozgina o'yinga ham qo'yib berish kerakligi buni hakam his qildi, to'g'ri. Endi mana aynan mana shu Nabuxor Qo'qon uchrashuvi xususida men sizlarni so'nggi savol bilan fikrlaringizni bilmoqchiman. Sizning fikringiz uchrashuvning eng yaxshi o'yinchisi kim? Iskandarov. Jamshid Iskandarov albatta. Bu bir ovozdan chiqdi. To'g'ri, balki dubl assist qayd etdi, jamoani g'alabasiga munosib hissa qo'shdi, lekin mening nazarimda kechagi uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi Azim Ahmedov bo'ldi.
Belki siz biz ko'rmagan jihatlarni ko'rgandirsiz Azim Ahmedovda. Belki lekin Azim Ahmedovni o'sha ko'p ko'raman. Prinsipial raqiblar bor-ku. Shunaqangi yoki o'sha derbilarda Azim Ahmedovni haqiqiy jamoa sardoriga xos xarakteri, dovyurakligi bilan ajralib turadi va o'sha qaysidir vaziyatda jamoaga bir o'zining harakati bilan motivatsiya berishi shart emas. Maydonda turib kimdir qo'yishi, baraka topib o'yna deyish shart emas. O'zi sardor sifatida o'zini ko'rsatib berib, jamoaga o'zgina motivatsiya berish. O'z xarakterini jamoaga ham ko'rsata olish. Bu 3-4 o'yinchi orasidan qanaqangi chiqib ketganligi. Bu o'zi Qo'qon jamoasiga bosim bo'ldi. Albatta, nostandart qarorlar. Mana nazarimda kechagi uchrashuvni eng yaxshi futbolchisi. Endi 90 daqiqa o'yinni ko'rganligimiz uchun. Bilasizmi, Jamshid Skandarov ko'plab nashrlarda nafaqat Mabuxol Qo'qon uchrashuvini, balki Oliy Ligani, Superligani 3-chi turni eng yaxshi o'yinchi sifatida ko'rildi. Shunga ham e'tibor berishlarini so'rab qolardim. Endi bu yerda natija, ya'ni o'sha qaysidir jamoa zo'r o'ynashi mumkin-da. Bir paytlar o'sha Yuri Sarkisyanning gapi bor edi, Nefchida murabbiylik qilib yurgan paytda. Bugun sizni jamoangizni raqib jamoa anaqa qildi, har tomonlama kuchli ekanligini ko'rsatib qo'ydi, ustunlik qildi, boshqa qildi deganda, natijani ko'rsatganda, tabloga ishora qilganda. Tablo nima deyapti degan. Chiroyli o'yin, yaqqaqani unutiladi, lekin natija shuning uchun. Natija yodda qoladi. O'sha ramziy terma jamoani tuzayotganda balki o'yinni 90 daqiqa ko'rishmagandir va o'sha qayd etilgan natija, ya'ni Jamshid Skandarov assist degan faktordan kelib chiqib qayd etishgandir balki. Bu bilan Jamshid Skandarov yomon o'ynadi demoqchi emasman. Lekin Mabuxol hujumini asosan Jamshid Skandarov belgilab berdi. Faqat siz bu yerda Azim Ahmedov va Jamshid Skandarov emas, butun jamoa ajoyib tarzda harakat qildi. To'g'ri, lekin faqat qolgan o'yinchilarni ham bu yerda ajratish kerak. Utkur Yusupovdan tortib har o'yinchigacha. Endi Utkur Yusupov deyarli bezovta bo'lmadi kechagi o'yinda. Shunday desa ham bo'ladi, lekin baribir deyarli bezovta qilishmadi-da. Haliga bir seyf ijro etganini ko'rmadik-ku. Qoyili deydigan holat bo'lmadi. Lekin Surxon bilan bo'lgan uchrashuvda bo'ldi shunaqa holat. Shaxsan ko'rdim. Ikkita vaziyatda Utkur Yusupov mahorati Mabuxol. Baribir g'alaba jamoaniki. G'alaba jamoaniki. O'sha g'alaba shunaqa. G'alaba jamoaniki. Lekin o'sha siz ta'rif bergan vaziyat Jamshid Skandarov Mabuxol jamoasi hujumini belgilab berayotgan. Jamshid Skandarov jamoani hujumini rivojlantirdi. Jamshid Skandarov yakuniy nuqtaga qadar obor berdi, lekin boshlang'ich poydevori ko'p hollarda Ustam Ashurmat va Azim Ahmedov qo'lida bo'ldi. Bilasizmi, himoyadan yarim himoyaga to'pni ulashildi va yarim himoya, ya'ni himoya bilan hujumni Jamshid Skandarov bog'lab berdi. Bu yerda asosiy vazifa shunga e'tibor berilyapti, ya'ni himoya bilan hujumni bir maromda ushlab turish Jamshid Skandarov bo'yinda edi va buni chiroyli tarzda uddaladi. Tushunarli. Demak, keyingi bahsga o'tamiz. Bizda ya'ni o'sha ko'pchilikni ajablantirgan voqea Samarqandda ro'y berdi. Dinamo hamda Qizilqum. Kutilmaganda Qizilqum bu uchrashuvda ochko yo'qotdi desak to'g'riroq bo'lar balki. Turnir jadvaliga qarasak shunday holat. Turnir jadvalining sababi turnir jadvalini boshqarib borayotgan Qizilqum jamoa edi, to'g'ri. Outsider, ya'ni o'sha turnir jadvalining eng so'nggi pog'onasida turgan Dinamo bilan Nursiz Durang qayd etdi. Men aytgandim sizga, bu yerda Dinamoda men imkoniyat ko'rmayapman. Endi to'g'ri, balki qaysidir ma'noda Dinamoni yo'qotadigan narsasi qolmadi. Borini berib nimadir erishib olishi mumkin. Shu joyi bordi, albatta bordi. Ana shu faktor rol o'ynadi bu yerda. Keyin men yana bitta jihatda o'tgan safar suhbatimizda gapirgandim, Akmal aka, agar yodingizda bo'lsa, ya'ni o'sha Samarqandga ko'p muxlis tashrif buyurgani bosim bo'lgani Dinamoni ziyoniga ishladi, zarariga ishladi. Bu safar unaqa ko'p muxlis kelmadi sana. Kelgani yo'q. 1500 qancha ham qayd etishdi. Muxlis kamligi uchun bosim o'qadar yo'q. O'sha holatda ham e'tibor bergan bo'lsangiz, Samarqand muxlis yig'ish bo'yicha 3-chi turda 2-chi o'rin olmoqda. Bu qanchalik achinarli holat. Juda ham achinarli holat. Avvallari o'rtacha 6-7 ming muxlis kirardi. 5 ming muxlis kirganda tanqidiy maqolalar chiqardi. 4 ming, 5 ming muxlis kirganida qaysidir o'yinda avvallari Oliy Liga musobaqalarida tanqidiy maqolalar chiqib ketardi. Hozir endi Paxtakor, mana Olimpik Paxtakor uchrashuviga 546 nafar muxlis. Bu kesib-kesib tennisga ham shuncha muxlis kirdi. O'rganib qolamiz bu narsa. Bu o'yinda ko'rindiki, Qizilqum Superligadagi mavsum davomida favoritlar safida hali
to'liq yurishga barqaror jamoa sifatida shakllanmaganidan safarga siz o'tgan safarga fikrlaringiz meni yodimga keldi yakunlangandan keyin qiziqtimga fikr bildirish bobida shoshilyapsiz. Ya'ni o'sha tasvirga olish jarayoni yakunlangandan keyin ham suhbatda bo'lganimizda qiziqtim haqida fikr bildirishga shoshilyapsiz. Hali oldinda o'yinlar bor degan gaplar bo'lganida haqiqatda o'sha birinchi bo'lib yodimga kelgan narsa o'sha bo'ldi. 0-0 lekin men kutmaganim. Yana bir jihatga e'tibor berish kerak. Bu yilgi superligamizni eng og'riqli nuqtalari stadionlar bo'lib qolmoqda. Uchrashuvlar kechki paytga qarab belgilanmoqda, lekin hozir 14 ta jamoani 6 tasi o'z stadionida o'yin o'tkazmayapti. Shu jihatga e'tibor berish kerak. Bu o'z-o'zidan muxlislarni kirimini, stadionga kelishini kamaytiryapti. Keyin ish kuniga to'g'irlab qo'yilyapti taqvim tuzilganida. O'sha ko'ryapmiz Namangandagi uchrashuv haftaning chorshanba kuniga, payshanba kuniga. Qaysi tur kungi uchrashuvlar chorshanba kuniga to'g'ri keldi, ya'ni o'sha Toshkent derbisi. Fikrimiz aytinglar. Keyingi uchrashuv Farg'onadagi o'yin juma kuniga to'g'ri keldi. Tabiiyki, bunday jarayonda bunday pallalarda davlat tashkilotida faoliyat olib boradi. Albatta. Yoki boshqa. 18:30 deyishyapti. Misol uchun siz aytyapsiz, o'sha Surxonni muxlislari deylik. Surxondaryodan Samarqandga yetib olguncha adashmasam, kilometr qancha u yerda? Surxon bilasan, anaqani orasi. Vodiy Toshkentchi deb bo'lsa, orasi 300 km. Yarim soat vaqt berishyapti-da, yarim soat muxlis yetib olmaydi, hatto uyiga yetib olmayapti televizor qarshisiga. To'g'ri. 18:30 da boshlanyapti o'yinda, televizor qarshisiga yetib olish albatta ulgurmayapti muxlis. Qolaversa, bugungi kunda bilamiz-ku, soat 17:00 dan keyin barcha mamlakatimiz barcha joyida, markaziy nuqtalarda tirbandliklar hosil bo'lmoqda. Tig'iz payt. Avtomobil ko'p, hamma ishdan qaytayotgan, o'qishdan qaytayotgan, kimdir qayergadir shoshayotgan lahza bo'lib qoladi. Turnir favoritlaridan biri Qizilqum jamoasi hali bu yilgi mavsumni o'z maydonida uchrashuv o'tkazmadi. Ya'ni navoiyliklar to'liq bilishmaydi Qizilqum qanaqa o'yin namoyish qilyapti. Har holda jonli futbol ko'rishgani yo'q. Bu kamera orqali neytral maydonlarda o'tkazmoqda va mehmonda mana Samarqandda bo'ldi. Ikki uchrashuvni Agentka stadionida o'tkazdi Olmaliqda va uchinchi uchrashuvni Samarqandda o'tkazdi. Chempionat endi boshlandi. Qizilqumga bunaqa katta otsenka beraverishan, noto'g'rimiz. Men shu fikrga yuqori baholagan edim o'tgan safar ikkita tur natijasiga ko'ra, sababi raqiblar jiddiy edi. Biri Bunyodkor, biri Lokomotiv. Chiroyli natijalar qayd etganligi uchun qolaversa yaxshi transferlarni amalga oshirdi. Neytral maydonda sobiq temir yo'lchilarni sababi har xil jamoadan agar o'yinchi jamlanadigan bo'lsa, u jamoani shakllantirishga vaqt talab etiladi. O'yin uchrashuvlar o'tkazish kerak, lekin bular o'sha bir jamoadan ko'proq futbolchi xarid qilganligi ham foydaga ishlaydi Qizilqumga. Sabab bir-birini baribir tushunishadi maydonda. Faqat libos nom o'zgargan bo'lishi mumkin. Shu nuqtai nazardan men gapirgandim, Qizilqumga yuqori baho berib olgandik. Endi 3-chi tur hali oldinda bahslar bor. Keyingi uchrashuv Farg'onada Neftchi hamda Sug'diyona jamoalari uchrashuvi. Sug'diyona jamoasini o'tgan safar siz bilan gaplashganimizda aytgandim, haqiqatdan Ulug'bek Baqoyev bu mavsumga chiroyli tarzda tayyorlagan. Sug'diyona o'z o'yin uslubiga, qaysidir jihatdan shu Atletikoning o'yin uslubiga ko'pchilik o'xshatishmoqda. Jamoa kerakli paytda pressingga chiqa olishi, qarshi hujumdan umumiy tarzda o'z vaqtida foydalana olishi va standart vaziyatlardan maksimal darajada foyda chiqarishi bu Sug'diyonaning o'yin asosi bo'lib xizmat qilmoqda. O'yinni hozirgi holatda kichkina jihatlar hal qilmoqda, zamonaviy futbolda kichkina detallar o'yinni hal qilmoqda. Sug'diyonaning ikki yo'li ham standart vaziyatdan o'ng tomondan burchak to'p ko'tarildi va ikkovida ham Javohir Qahramonov burchak to'pidan so'ng ikki to'p kiritdi. Sug'diyona yaxshi himoyalanayotgan edi. Hatto Neftchini kiritgan penaltidan kiritgan goli ham ancha muhokamalarga sabab bo'ldi va munozarali bo'ldi. Qaysidir ma'noda bu yilgi mavsum o'sha so'zim avvalda e'tirof etdim, bizga ko'p narsalarni va'da qilyapti. Qizg'in bahslar hali oldinda turganligini. Paxtakorga munosib qarshilik ko'rsatgan jamoa o'z maydonida Sug'diyona qarshisida ojiz qolganligi. O'sha paytda suhbatimizda men e'tirof etgan edimki, Neftchi yaxshi harakat qildi. Paxtakor o'sha paxtakor, xotirjam bo'linglar. Bu yil ham chempionlikka asosiy da'vogar. Chempionga xos xarakteri bor paxtakorni. Degan gapni gapirgandim, lekin kecha Olimpik ko'rsatib qo'ydi bu yilgi mavsumda va Neftchi ham shu asnoda guvohi bo'ldik. Demak, bu mavsumdan ko'p narsa kutsak bo'ladi. Kechagi aynan o'sha Olimpik Paxtakor va Neftchi Sug'diyona uchrashuvi bu mavsum muxlislarga katta narsalarni va'da qildi. To'rlikka kirishi borasida Neftchi fikringiz menimcha qaytarib oldingiz. Yo'q. Qaytarib olganim yo'q. Sababi
Men İlhom Mo'minjonovni juda yaxshi bilaman yaqindan. Yaqindan bilishim sabablari juda ziyor. Bu insonni murabbiy sifatida o'sha oldiga maqsad qo'ysa, hali davrlar oralig'ida transfer amalga oshirish imkoni bo'ladi. O'zini o'sha nozik nuqtalarini yana to'ldirib olib, qanaqadir mana aytganim o'sha kuchli beshlikda bo'ladi. Balki 4-chi, balki 5-chi o'rin olar. O'sha qismda qolamiz. Neftchi. Neftchini hali o'zini maydonida uchrashuv o'tkazmaganligi, bilamiz Farg'onadan Yaypangacha bo'lgan masofa ham anchagina. Uni ustiga ish kuniga qo'yilganligi Farg'onalik Neftchi muxlislariga qiyinchilik tug'dirdi. Balki bu ham ta'sir qilgandir. Tabiiy. Ular televizor orqali balki uchrashuvni ko'rishayotgandir yoki internet tarmog'ida. Shuning uchun demoqchimanki, mana shunaqa narsa futbolimiz rivojiga agar rivojlanish uchun harakat qilinayotgan bo'lsa, mutasaddilar tomonidan shu narsalarga, shu faktorlarga ahamiyat berish kerak. Va Neftchi muxlislari shu o'rinda bir tabiiy savol tug'iladiki, Farg'onaga qaytsa, Istiqlol o'yingohiga Neftchi qaytsa, stadionni to'ldirib, jamoalarga ishonch bilan motivatsiya bera olisharmikan? Bu natijalardan keyin. Berish oladi. Albatta bera oladi deb o'ylaymiz. Natijani Farg'onalik muxlislarga ham adashmasam qiziq yo'q, chunki biz bilamiz-ku, vodiyda futbol qanaqa qarashadi, Andijonda, Namanganda, Farg'onada. Farg'onada agar bilsangiz, oldin Neftchi va Navbahor o'yinida muxlislar derbisi bo'lardi. Nafaqat ikkita jamoa derbisi, muxlislar derbisi bo'lardi. Eslaymiz 2005-chi yillar Namangandagi derbi, rahmatli qanday o'yinlar bo'lardi. So'nggi soniyalarda, so'nggi keyingi janjallar, to'polonlar, o'sha hali yodimizda, hammamiz esimizni ochmagan bo'lsa kerak. U davrlar vodiynikiga ajratib yubordi-yu. Shunga asoslanib aytayapman, Neftchi muxlislari qanaqa xola, to'g'ri, har qanday futbol muxlisi o'zini jamoasidan yuksak maqsadlarni xohlaydi. Hozirgi holatda mana siz 5likka kiradi deyapsiz-ku. Hozirgi holatda Neftchi menimcha shu kuchli 6likdan o'rin olsa kerak. O'rin bilmayman, nechinchi o'rin oladi. Fikrlarimiz o'rinli bo'lib chiqdi mana. Kuchli 6likdan o'rin olsa kerak. Deyarli bir xil fikrlar. Lekin muxlislar bobida Farg'onalik muxlislarga bu nima bo'ladi? Yon bo'lish emas, lekin bilamiz qanaqaligini Farg'onalik. Mana bir Neftchini o'zgacha muxlislari bor. Vodiy muxlislarini lekin baribir natija ham ta'sir qiladi-ku. Ya albatta u birinchi o'rinda ta'sir qiladi. Muxlislar tashrifiga albatta ta'sir qiladi. Shu o'rinda bir narsani biz barcha muxlislar nomidan iltimos qilgan bo'lardik, agar imkoni bo'lsa, mutasaddilar mana shu uchrashuvlar holatini, uchrashuvlar kunini, vaqtini o'sha ish kuniga emas, aksincha o'sha Angliya Premier Ligasida ham ko'ramiz, shanba, yakshanba kunlariga qo'yishadi. Yoki o'sha o'zlarining vaqti bilan kechki oqshomga qo'yishadi. Ya'ni 20:00 dan keyingi holatga qo'yishadi. Shu narsaga yaqinda o'sha chempionat boshlanishidan oldin Diyor Imomxo'jayevga savol berishganda, adashmasam Diyor Imomxo'jayev aytayaptiki, biz aynan Yevropa kuchli 5lik chempionatlaridan kelib chiqib, bu bir. Ikkinchidan, bizda endi o'yingohlarimizda projektor muammosi yo'q edi. Shuni hisobiga biz o'yinlarni kechga qo'yamiz i dam olish kunlariga emas, ish kunlariga qo'yamiz. Chunki bizni o'zbekistonlik futbol muxlislari Yevropa futbolini ham ko'proq kuzatishadi. Shuning uchun ham O'zbekiston chempionatini kuzatsak, ham Yevropa chempionatini kuzatish degan maqsadni aytib o'tdi. Ko'rdikki, NFLni bu qarori hozirgi holatga to'g'ri emas, chunki 14 jamoaning 6 tasi o'z maydonida o'ynamayapti. Imminni yortish moslamalari sabab, yana qaysidir sabab o'z stadion tayyor emasdi, lekin o'yinlar qo'yib qo'ydi. Endi qarang-da, bitta narsasi borki, mana shunaqangi jihat jamoalarni bugungi kunda moddiy qiyinchilikka duch kelib turgan vaqtida qaysidir bir o'sha bilet sotish orqali yoki boshqa sabablar bilan muxlislar tashrifi marketing rivojlanishiga zamin yaratadi, muxlislar tashrifi boshqa sabablarga bo'ladi va jamoa o'zini qaysidir bir xarajatlarni qoplash imkoniga ega bo'ladi o'sha o'yinlar davomida. Albatta. Shuning uchun biz birinchi navbatda muxlislarni maydonga qaytarishimiz kerak va men aniq bilaman, endi vodiylik muxlislardan kelib chiqqan holatda o'zingizning sevimli jamoangiz deylik, El Clasico bo'lib turgan bo'lsa ham, bir vaqtda Farg'ona Neftchi jamoasi yoki Namanganning Navbahor yoki Andijonning Andijon jamoasi uchrashuvini o'tkazadigan bo'lsa, o'sha kuni aniq bilaman, El Clasico 2-chi darajaga tushadi. Albatta. Vodiylik muxlislar uchun o'zini sevimli shahri, o'zini viloyatini jamoasi o'yini 1-chi darajaga chiqadi, to'g'ri.
Ayniqsa Navbahor bo'lsa uchun. Albatta. U endi biz Yevropa futbolini tomosha qilish uchun o'zimizni futbolimizni zararga ishlamasligimiz kerak. Shuning uchun shu narsani iltimos qilgan bo'lardik. Qolaversa bugungi kunda fan texnikasida yashayamiz. Hammalarimiz uyimizdagi televizorlarimizda uchrashuvni yozib olish imkoniyati mavjud. Yoki telefon orqali. Yoki telefon orqali. Albatta, orqali ko'rish mumkin. Ha, uchrashuvni. Endi bitta jihati internetga kirmasangiz, hisobni bilmaysiz, qaytadan ko'raverasiz-da. Keyin yana bir jihat, ko'p hollarda mana deylik 7 ta uchrashuv uyda bo'ladi, 7 ta uchrashuv safarda bo'ladi, to'g'rimi? Misol uchun 7 jamoa uyda, 7 jamoa safarda bo'ladi. Demak, mamlakatimizning 7 shahrining aholisi o'sha kuni bemalol Apple yoki Bundesliga yoki ASR o'yinlarini bemalol ko'rishlari mumkin. Albatta. To'g'rimi? Bemalol ko'rish imkoniga ega bo'lishadi. Shu. Endi keyingi uchrashuv Toshkent derbisiga yuzlanamiz. Bu yerda aytarli vaziyatlar mening nazarimda sodir bo'lmadi. Natija ham o'sha o'yinga munosib. 1.8 daqiqa davom etgan o'yin muammolarga boy bo'ldi bu o'yin. Bu uchrashuv haqida to'xtaladigan bo'lsak, bu uchrashuvda bosh hakamlarni uchrashuvning asosiy qismlari VAR'ni ko'rib chiqishlari bilan o'tib ketdi. Ya'ni birinchi taymdagi 36-26 daqiqadagi vaziyatda bosh hakam 10 daqiqa VAR ko'rdi. Bu bizni qanaqa VAR ishlatayotganligimizni butun dunyoga ko'rsatib berdi hatto. Men shu xususida juda ko'p gapiraman. Hattoki o'sha suhbatlarimda Navbahor Paxtakor uchrashuvidagi vaziyatdan keyingi chiqishlarimda ham gapirganman. Kuni kechagi sizning fikringiz loyihasini birinchi sonda ham gapirib o'tdim. Biz VAR'ni olib kelyapmiz-da, shunga munosib texnika bilan ta'minlab qo'ymayapmiz. Albatta. Berilayotgan takroriy lavhalarning sifati yo'q. Va undan ko'ra jamoalarni media xizmatlari tomonidan olinayotgan lavhalar sifati edi. Albatta. Ko'ryapmiz-ku. Medialarni qanaqa darajada voqeani yoritib berishyapti. Voqeani bahsli, munozarali holatni, jarayonni ko'rsatib berishyapti. Bemalol mana baholar. Xuddi yoningizga taom olib kelib turib, ta'mini ko'rchi degandek bo'ladi. Masalan, Navbahor media jamoasi uchrashuvlaridan keyin ajoyib highlightslarni tayyorlashyapti. Muxlislar ansilagi, muxlislar qo'llab-quvvatlashi, jamoani kutilmagan tarzda hujumga o'tishi, barcha-barchasi bu videoda ko'rsatib o'tilyapti. Ularga minnatdorchilik bildirib o'tamiz. Sayt vakillari borib, ma'lumotlar yoritishdi. Albatta. Lekin shunaqangi bir ishiga mehr bilan yondoshib, safar o'yinlari, uydagi uchrashuvlardan shunaqangi bir jarayonlarni tayyorlab turgan media vakillari yig'inlarda bir chetda qolib ketishyapti. Balki bu jihat, siz aytayotgan jihat, o'sha komanda yangitdan tuzildi. Deyarli yangilandi jamoa. Murabbiy rasman Samir Babayan rasman buyurdan murabbiylikka o'tdi. Balki bu murabbiyning ko'rsatmasi bo'lgan bo'lishi mumkin, chunki jamoa yangi edi. Razvedka deyiladi-yu. Bo'lgan klub jamoalari qanaqadir nimasini nima desa bo'ladi? Jamoani taktik imkoniyatlari yangitayotgan jamoani. Ha, demak siz demoqchisizki, ya'ni o'sha mashg'ulot jarayonlari, taktik uslublar chiqmasligi maqsadida trener tomonidan tanlangan voqelik deb bilasiz. Balki agar shunaqangi bo'ladigan bo'lsa, o'rinli bu asos, bu sabab bo'la oladi. Xudo xohlasa bundan keyin o'zgarishlar katta. Ha, yana bir narsa, aka, uzr, shu yerda gapingizni bo'ldim, darhaqiqat bu borada Samuel Babayanni siz aytgan fikr o'zini oqlayotganligi, o'rtoqlik uchrashuvlarini aksariyat ko'pini yopiq holatda, o'sha hattoki ba'zi tarkiblarni ham e'lon qilishmagan paytlari ham bo'ldi o'rtoqlik o'yinlarida. Tarkib o'sha raqib jamoasini media xizmati yoki bir o'sha YouTube'dagi yoki bir qaysidir ijtimoiy tarmoqlarda translyatsiyasini ko'rdik. Promot translyatsiyasi orqali uchrashuvni ko'rganlarimiz ham bo'ldi. Bilamiz-ku, bizda Navbahor mashg'ulotlarini ham kamida 3000 muxlis stadionda tomosha qilishadi. Mana o'zingizlar necha marta ko'rganman mana o'shda mashg'ulot jarayonida, Navbahor mashg'ulot jarayonida bitta chaqib o'tirganlar, o'yin aniqa mashg'ulot jarayonini tomosha qilib o'tirgan. Qiziq, namanganlik muxlislarga qiziq. Qanaqa mashg'ulot qilyapti, kimlar, nima? Hammasi ham, hattoki o'sha Navbahor jamoasi futbolchilarini qay tartibda maydonga mashg'ulotga chiqib kelyapti. Ichki muhit qanaqa? Shunga qiziqishadi, shunga oshiqishadi hammasini. Bu o'sha qolaversa media, bu o'sha mavsum davomida mashg'ulotlardan o'yinga o'sha jamoani kirib kelishi, kiyim almashtirish xonasida, o'sha kiyinish xonasida qanaqangi suhbatlar bo'lyapti, shularni yoritib berganligidan o'sha namanganlik muxlislar mediadan katta narsa kutyapti-da, talab ham qilyapti. Xo'p, Bunyodkor Lokomotiv uchrashuviga qaytaylik.
Bu oyunu ko'rsatib berdi ki, bu yilgi Superligamiz 3ta jihatdan ortda qolmoqda. Birinchisi bu stadionlar, hamma stadion hali mavsumga tayyorgarlik tayyor bo'lmagani, ikkinchisi VAR va uchinchisi hakamlarimiz. Aynan shu 3 jihatni yaxshilamasdan turib Superliga biror natijaga erishishi, jamoalarimiz yuksalishiga yuksalmay qolishi mumkin. Ya'ni shu 3 jihat qachonki yaxshilanadi, Superliga chiroyli tarzda o'tadi. Kamchiliklarimiz, futbolimiz kamchiliklari asosan o'sha derbilarda yoki prinsipial raqiblarni o'zaro bahsida vujudga keladi. Bilamiz-ku, har doim Navbahor, Paxtakor uchrashuvida nimadir voqelik bo'ladi yoki o'sha Navbahor Nasaf Paxtakor Nasaf uchrashuvida nimadir voqelik hakamdan yoki undan yoki bundan, xoh u Qashqadaryoda bo'lsin, xoh Namanganda, xoh Toshkentda bo'lsin, baribir nimadir muammo bo'ladi. Ko'rganmiz o'sha bir paytlar Qashqadaryolik muxlislar noroziligini ochiq-oydin namoyish etganligi, buning natijasida jamoaga jarima joriy qilinganligi, muxlislar maydonga kiritishi to'xtatib qo'yilganligi Navbahorda bo'ldi. O'yinchi shunaqangi voqeliklar ko'p bo'ladi. Shu o'yin ham bundan mustasno bo'lgani yo'q. Va o'sha turna so'nggi o'yini, ya'ni qoldirildi Agamka Nasaf uchrashuvi. Bu xususda men yuqorida ham e'tirof etgandim, o'sha fikrimni to'liqlamoqchiman. Bu uchrashuvni bilishimiz bo'yicha bizga berilgan ma'lumotlarga ko'ra, Olmaliq shahar xavfsizligi nuqtai nazaridan, ya'ni o'sha Navro'z bayrami bo'layotganligi munosabati bilan o'sha yuqori tashkilotlar iltimos qilganligi uchrashuvni ko'chirilganligini e'tirof etishdi. Agar shunaqangi bo'lar ekan, Olmaliqda qanaqangidir davlat tadbirlari, bayramlar bo'layotganligi uchun to'g'ri bitta shaharda 2-3ta bir qanaqangidir tadbirlar, shunaqangi yig'ilib bo'ladigan bo'lsa, xavfsizlik xodimlari yetishmovchiligi bo'lishi mumkin. Agar shunaqangi holat bo'ladigan bo'lsa, uchrashuvni Qashqadaryoga berish kerak edi. Nasafga mezbonlikni berish kerak. Javob o'yini Olmaliqda bo'ladi. Ikkinchi davrada bemalol Olmaliqda o'tishardi. Sababi ertaga Nasaf Osiyo Chempionlar Ligasida ishtirokini davom ettirish imkoniga ega bo'ldi. Ertaga deylik, taqvim tig'izlashib qoladi. Nasaf uchun adolatsizlik qilindi bu yerda. Bu mening shaxsiy fikrim. Lekin bu yerda Nasaf uchun adolatsizlik qilindi. Balki o'sha paytda siz aytgandan keyin taqvimda qanaqa bir o'zgarish qilib berishadi, chunki hozir Nasaf ikkinchi jamoamiz. Guruh bosqichi Kubokdan Osiyo Chempionlar Ligasiga o'tgan. Yengillik qilib berishar, chunki Yevropada, adashmasam, Italiyada shunaqa yengillik qilishadi. Berishni boshlashgan birinchi bo'lib Italiyada. Agar xabaringiz bor, juma kuniga o'yin o'tkazishni birinchi bo'lib Italiyada tadbiq qildilar. Juma kuniga. Agar bilsangiz, shanba, yakshanba bo'lardi o'yinlar. Yoki dushanba bo'lardi, dushanba. Top 5 ta. A jumaga tatbiq qilish 12 yil yoki 13 yil oldin boshlandi, juma kuni. Shtobi komandaga yengillik qilish maqsadida o'zining ichki chempionatdagi komandaga, o'sha assotsiatsiya tomonidan o'sha o'zining ya'ni xalqaro maydonda ishtirok etadigan jamoaga. Ha, yengillik qilish maqsadida bir kun oldinga o'yinni surish shtobi dam olish. Bu imkoniyat qaysidir ma'noda balki to'g'ridir, lekin nasabki boshqa masalada aka. Nasafki bir kun oldinga surish yoki boshqa masala, deylik o'sha Osiyo Chempionlar Ligasidagi uchrashuvlariga qaysidir oldin yoki keyinga to'g'ri kelib qolishi mumkin-ku. Deylik Osiyo Chempionlar Ligasida shu paytga kelib, qoldirib berishar o'yin demoqchiman. O'zbekcha. Mayli, qoldirib berilsa, hay, lekin baribir qoldirgani bilan taqvim tig'izlashib qoladi-da baribir. Ertaga kubok bahslari boshlanadi. Mani fikrim, futbolimizni rivojini o'ylasak, ana shu uchrashuvni ikki jamoani o'sha roziligi asosida uchrashuvni Qashqadaryoga berish kerak edi. Balki bu AGMK jamoasini dastlabki 2 turni safarda o'tkazgani bilan bog'liqdir. Chunki 3-chi tur ham safarda o'tkazish, bu ketma-ket 3 turni safarda o'tkazish bir jamoa uchun ko'plik qilardi. Yana bir jihat, Nasafni Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichiga chiqqani bilan tabriklaymiz. Bu mamlakatimizga ajoyib futbol muxlislari uchun ajoyib xushxabar bo'ldi. Nasaf jamoasi endilikda Osiyo Chempionlar Ligasida mamlakatimizning ikkinchi jamoasi sifatida qatnashadi. Va Sug'diyonani ham olib ketdi Osiyo Kubogiga. Mamlakat futbol muxlislari erkatoyga aylanib qolyapti, sevimlisiga. Aniq bilaman, deylik 10 million aholi bugungi kunda deylik, 10 million aholi O'zbekiston Superligasi jamoalarining o'yinini muntazam kuzatadigan bo'lsa, shu 10 million aholini kamida 4 millioni Nasafni ikkinchi jamoa sifatida qarashadi. Simpatiyasi bor. Ya'ni 40% jihat. Qolgan 20% o'zini qashqadaryolik muxlislar bo'ladigan bo'lsa, mamlakat yarmidan ko'pi bugungi kunda Nasafga muxlislik qilishmoqda. So'z yakunida shuni aytmoqchimanki, bizning shu ko'rsatuvimiz nomi
sizning fikringiz bu ko'rsatuvga xohlovchi o'zining fikri bor. Futbol haqida bilmaydi. Futbol muxlislarini ham taklif qilamiz. Dar haqiqat aziz kuzatuvchilar, aynan mana shu mamlakat superligasi o'yinlarida tur yakuniga yetgandan keyin mana shu tur uchrashuvlarida qayd etilgan natijalar, o'yinlardagi bo'lgan bahsli, munozarali holatlarga fikrlaringiz bo'lsa, mulohazalaringiz bo'lsa, agar mana shu loyihamiz orqali mana shu fikrlaringizni ommaga bildirish istagida bo'lsangiz, bemalol bizga murojaat etishlaringiz mumkin bo'ladi va biz siz bilan albatta suhbatlashib, uni ommaga namoyish etamiz. Qayerdanligingiz ahamiyati yo'q, qaysi jamoa muxlisi ekanligingizni ham ahamiyati yo'q. Bemalol xoh Surxon, xoh Qo'qon 1912, xoh Nasaf, xoh Paxtakor. Aziz kuzatuvchilar, aziz obunachilar, bizni tilloga teng bo'lgan qimmatli vaqtlarini baxsh etib, suhbatimizni kuzatib borgan futbol muxlislari, barcha-barchalaringizga diqqat e'tibor uchun tashakkurlarimizni bildirib qolamiz. Bugun sizning fikringiz loyihasining 2-sonida biz mamlakat Superligasining 3-turida bo'lib o'tgan natijalar va unda kuzatilgan voqealiklar xususida fikrlashdik va bir-birimizni fikrlarimiz bilan o'rtoqlashdik. Eslatib o'tamiz. Bugun ko'rsatuv g'oya va muallifi boshlovchisi Sobit Qadam, ya'ni Kamina bilan birgalikda mehmon sifatida mani suhbatdoshlarim birlari Malikjon Karimov, birlari Akmalbek Muhiddinovlar bo'lishdi o'z fikrlari bilan. Eslatib o'tamiz, bu sizning fikringiz loyihasi. Fikrlar kimgadir yoqmagan bo'lsa, kimningdir shaxsiga tegilgan bo'lsa, buning uchun uzr so'raymiz. Bu bizning fikrimiz edi. Salomat bo'linglar.